Assalamu alaikum qarindoshlar. Sizlarga azroq bo'lsin bugun ulug' Ramazonning qadr kechalari, eng tilaklarimiz Allohning oldida ijobat qiladigan vaqtda bir xush xabar yetkazadigan bo'ldim. Bu bo'lsin Gulchehra radioda ishlaydigan muxbir Gulchehra qizimizning bugun xalqaro ayollar fondining axborotdagi Cesaret degan mukofoti 2020-yillik mukofoti Gulchehra xonimga berilibdi. Bu biz uchun aytgan vaqtida hozir bizningki inqilobchilarimiz, axborotchilarimiz va vatanda tutilgan axborotchilarimiz bilan aytgan vaqtida bu bir bizga ko'rik silinadi ham dunyoga mushun bilan bizning axborotchilarimizning xalqaro Uyg'ur axborotining, Uyg'ur tilining Uyghur milletinin Uyghur tili bilen berilgen axbaratının xalqarada bir e'tirof qilinishi bo'ladi deb qarayman, shunga ko'rikselini deb qarayman. Men Gulchehra xonimni Uyg'ur xalqi nomidan va o'zimning nomidan, Uyg'ur milliy harakati nomidan, oilam nomidan tabriklayman. Gulchehra xonim yolg'iz radioning muxbiri emas, Uyg'urning bir inqilobchisi. Gulchehra xonimning dadasi kuchli bir arxeolog bo'lib efendim. Bu bizninki Tungushki Şarkı Türkistan'daki ve Uyguristan'daki Xitay'nın içinde durup aşırı çıkan, kızılgan nerslerde ispatlarını götürüp açıp Xitay devletinin özüge Xitay zoravallarının kol astıda durup bu devletin Uygur ikenliğini tanıtkan bir şahsının kızı, bir alımımızın kızı. Gulchehra Hanım bugün bu radyodaki axbaratçılar emas, bir inqilobchilar emas, vatanimizning ichidagi bir cho'lpon qarindoshlar. Gulchehra kim desa, vatanda tonimaydigan, ko'rishni orzu qilmaydigan odam yo'qdi. Shundoq bir chiroyli bir qizimiz. Gulchehra qizimiz donliq usulchi. Usulda oltin mukofot olgan. Gulchehra qizimiz ham yana kino artisti. Gulchehra qizimiz ham televizordagi bir cho'lponti. Ham o'shada Gulchehra xonim mushu mukofotga sazovor. Gulchehra xonım kelgüsde Uyg'urning altın medallarını ağısı. Şunu taşlap, men aşağıda Uyghur halkının avazını to'liq yetkazammidim deb mishaga sargandar bu sürgünler qatorida chiqib o'zining xalqining ovozini yetkizish uchun radio Frejaga ishga tushdi qarindoshlar. Mana 15-16 yildan beri mishada ishlayotdi. Ün-tinsiz har qanday bir işlağı uçursumu önüne çıkamay, üntünsüz işlep kelivatkan bu kahraman kızımızga ötken yılı Magnitski kişilik hukuk mukafatı verilgen. Bu Uygurlarının ki Uygur meselesi ve Xitay'ın kişilik hukuk meselesi doğruluk Uygurlar karta Xitay'ını cezalaş için kongres oturup koyarken bir Magnitski mukafat degenin şunun mukafatını elip gelgen. Bizge şundak şeref geldi bu kızımız. Bunu bugün bu mukafatını aldı, muhbirlar mukafatını. Biz Gulchehra xonimning ki hem özünün bir muhbir buluş süptü bilen, şu radyoda turup, Tashqi ishlar ministeri, Aksaray, Kongres, Senator, kişilik hukuk teşkilatları ve vatanның içi teşidin keç gündüz uxlamay axbarat yığış, hem vatanның dünyanın her yerde qalğan qarindoshlarının avazını siyasiyollарға yetkizip onunla yardım qilishda nəhayət çox kövrülük rolunu oynayatqan axbarat sahasidagi kuchli, jasoratli axbaratchi ham qahramonimiz deb qarayman. Nazgul, Rizvangul hammamizning izbosarlari. Hem şunun ketayotgan qizimizning birisi. Gulchehra xonim mushu yaqinda sizlar o'zinglarni ko'rdinglar. Vatanda lagerda yetib chiqqan Mehrgul qizimiz va boshqalarni mush Amerika hukumatiga o'zining Radio Free Ajadagi sabdoshlari bilan talab qilib, osh qizni Misrdan vatandan qutuldirib olib chiqib, mush dunyoda eng tungushqi vatanda lagerda yetib chiqqan Qozog'istondagidan boshqa müşaga akilib kongresning ichida, lagerning ichidagi barliq Xitoy yushugan abdi besherisini guvohlikdan o'tib pash qilib xizmat ishlayotdi. Mana mushunda qizlarimizni va sargandarlarni hamma yerdan tepib, mushunda xizmat ishlayotgan qizimiz. Gulchehra xonimning biz bu mukofotlarni
Uyghur üçün şərəf keltirdiğan bundaq mükafatlarını yanı netçi yerlerde elip Uyghur halkının muhbirlik işi ve halkının hizmetini yani şundaq yüksek ip verişini ümit kılımız ve ailesine, özüge tebriklep samimi salam yollayımız. Heytinlağa mübarek olsun. Kızım heytinizga mübarek olsun.